Amir Hamzaning İslomga kirishi. Bir kuni la'nati Abu Jahl payg'ambarimiz bilan din to'g'risida so'z so'zlashib, ko'p adabsizlik qildi. Qoni qaynab g'azabi qo'zg'olib, o'z haddini bilmay urushga ham qo'l ko'tardi. Payg'ambarimiz bu ishdan ko'p ma'yus bo'ldilar. Amakilar Amir Hamzaning xotini bu voqea ustida qarab turgan edi. Abu Jahlning qilgan beadabchiligi kishi chidab turmaslik edi. Shunga ham payg'ambarimiz sabr qildilar, ammo ul xotinning payg'ambarimizga rahmi kelib yig'laganicha uyga qaytdi. Chunki bu xotin yashirincha musulmon bo'lib dinga kirganlardan edi. Shu kuni Amir Hamza o'q yoylarini osib ov qilmoq uchun sahroga chiqqan edi. Ovdan qaytib uyga kirsa, xotin yig'lagan holda o'tirib tur. Buni ko'rib, nima bo'ldi, na uchun yig'lading deb so'raganida xotini aytdi. Men kim uchun yig'lardim? Yo'qlar izlar qarindoshi qolmagan. O'z yurtida g'arib bo'lgan Muhammadning dariga yig'layman. Amakingning o'g'li Muhammadni mal'un Abu Jahl qandoq xorladi. Agar ko'rgan bo'lsang, sen ham yig'lar eding, deb yana ko'ziga yosh oldi. Buni eshitgan Amir Hamzaning qarindoshlik ahamiyati qo'zg'alib, qattiq g'azabi keldi. Shu onda o'q yoyini qo'liga tutgancha otiga minib Abu Jahl majlis qurib o'tirgan Abu Quvays tog'iga chopganicha chiqib bordi. Kelayotgan Amir Hamzaga Abu Jahlning yiroqdan ko'zi tushdi. Yonida o'ltirishgan o'ziga qarashli kishilarga qarab Hamzaning kelishi buzuqroq ko'rinadi. Bundan oldinroq Muhammadga tilim tegib, urushga qo'l uzatib, unga ko'p azor berdim. Agar shu to'g'risida kelayotgan bo'lsa, u har narsa qilsa ham haqqi bordir. Sizlar bu ishga aralashguvchi bo'lmanglar. Yana bizga o'chakishib Muhammadga iymon keltirib ketmasin degan so'zni birga o'ltirgan yo'ldoshlarga qattiq topshirdi. Bu orada Amir Hamza ham yetib keldi. So'zga kelmasdan burun Abu Jahlning yoqasidan tutib, "Ey fosiq! Muhammadning hech kimi yo'q, egasiz kishi deb o'ylagan edingmi?" deb qo'lidagi o'q yosi bilan urib edi. Ul mal'unning boshi yorilib ketdi. Buni ko'rgan o'ziga qarashli qabila yigitlari Abu Jahl himoyati uchun o'rinlaridan sakrashib turdilar. Lekin Abu Jahl buning uzrini aytib, ularni bu ishga aralashgani qo'ymadi. Balki hiylagarlik qilib, bir muncha yumshoq so'zlar bilan Hamzani g'azabidan tushirdi. So'ngra Amir Hamza payg'ambarimizga ko'ngil aytish uchun kelib, uylaridan topolmadi. Qarasa Baytullohda ma'yuslik bilan o'ltirgan ekanlar. Ustilarga kelib hol so'raganda payg'ambarimiz, "Meni o'z holimga qo'yinglar. Urug' aymoq, yordamchisi yo'q, o'z elida g'arib bo'lgan odamman." degandek so'zlarni aytib, muborak ko'zlariga yosh oldilar. Buni ko'rgan Amir Hamza payg'ambarimizga ko'p achindi. Abu Jahl bilan bo'lgan voqeada uni urib, boshini yorganliklarini gapirib bersa ham chiroylari ochilmadi. Endi Amir Hamza, "Ey qarindoshimning o'g'li, axir nima qilsam rozi bo'lursan deganingni qilayin," dedi. Endi, "Iymon keltirursan rozi bo'lurman," deb tabassum qildilar. Shu holda tavfiq ilohiy yor bo'lgan edi. Darhol Amir Hamza shahodat aytib iymonga musharraf bo'ldi. Hazrat Arqam uyidagi xufyona yig'ilishgan sahobalarga qo'shilib Qur'on o'rganishga kirishdi. Butun mu'minlar Amir Hamzaning iymon keltirganiga ortiqcha xursand bo'lishib, ul zotni takbir bilan qarshi olishdi. Hazrat Hamzaning mu'minlar safiga kirishi din rivojiga zo'r quvvat bo'ldi. Chunki Amir Hamza yolg'iz Quraysh ichida emas, butun arablar orasida bahodirlik atog'ini ko'targan yigitlardan edi. Shuning uchun bu zotning iymon keltirishi islomning rivojlanishiga yo'l ochdi. Hazrat Umarning iymon keltirishi. Hazrat Umarning iymon keltirishi shundoq ediki, uning Fatima nomlik bir qiz qarindoshi bor edi. Sa'd ibn Zayd bilan barobar payg'ambarimizga kelib yashirincha dinga kirishdilar. Lekin akalari Umar bin Xattobning bu ishdan xabarlari yo'q edi. Janobi payg'ambarimiz Hazrati Arqam sahobaning uyida 3 yil yashirincha mu'minlarga Qur'on o'qitib, islom hukmlarini o'rgatdilar.
Bir kuni turib shundoq duo qildilar ki, ey boriy xudoyo, Quraysh qabilasi ichida birinchi Umar Xattob, ikkinchi Abu Hakam bin Hishob. Bu ikki kishining iymon keltirishlari bilan islom diniga rivoj bergin dedilar. Abu Jahlning avvalgi oti Abu Hakam edi. Payg'ambarimizga ko'p johillik qilganliklari sababli otini Abu Jahl qo'ydilar. Bu ikkovi Quraysh qabilasi ichida obro'lik va ham ikki urug' xalqining raislari edi. Shuning uchun janobi payg'ambarimiz bu ikkovi iymon keltirsa, boshqalar ham ergashib iymonga kirsalar, dinimiz rivoj toparmikin degan maqsadda duo qilgan edilar. Bir kuni Naim ibn Abdulloh nomli kishi bir bu esa yashirin iymon etgan sahobalardan biri edi. Ko'chada Umar ibn Xattob bilan uchrashib qoldi. Qarasa urushga chiqqandek qilich taqingan, fe'li boshqacharoq ko'rindi. Unga boqib, "Ey Umar, yo'l bo'lsin," deb so'rab edi. Hazrat Umar, "Ey Naim, bilginki shu qilich bilan Muhammadning boshini kesib, butun xalqni tinchlantirgani chiqdim. Chunki uning sababidan ota bobolarimizdan qolgan dinimiz xorlandi. Qarindosh urug'larimiz ajrashib bir-birlariga dushmanlashdilar. Endi uni o'ldirsam hammani bu ishdan qutqazgan bo'laman," dedi. Bu so'zni eshitib ul sahoba aytdi: "Ey Umar, bu ishni sen oson chog'lama. Boshqani qo'yib o'zingga qarasang-chi, singling Fatima, kuyoving Sa'd bin Zayd har ikkovi Muhammadga iymon keltirib, uning diniga kirdilar. Mana sening bu ishdan xabaring bormidir?" dedi. Bu so'zni aytishdan uning maqsadi esa Hazrat Umarni yo'ldan qaytarish edi. U kishi o'ylagandek bu xabarni anglashi bilan Hazrat Umarning qattiq g'azabi qo'zg'oldi. Chunki o'zi xabarsiz oilasida bunday hodisaning paydo bo'lishi hech kutilmagan ish edi. Ularga jazo berish niyatiyla darhol yo'lidan yonib, ya'ni qaytib, singlisini uyga qarab jo'nadi. Habbob bin Irs degan sahoba har kuni kelib, ularga Qur'on o'rgatur edi. Boshqalardan ehtiyot uchun bir bolani qorovul qilib qo'ygan edilar. Bu esa Hazrat Umarning kelayotganini ko'rib, darhol kirib xabar berdi. Shoshganlaridan Qur'on oyatlari yozilgan taxtalarni darrov berkittilar. Qur'on o'rgatayotgan ustozlari Hazrat Habbobni bir joyga yashirdilar. Shuning ustiga Umar eshikdan kirib keldi. "Hoy sizlar, meni arablar ichida bosh ko'tariksiz nomusga qo'yib Muhammadga iymon keltiribsizlar," deb kuyovlari Sa'd bin Zaydning yoqasidan tutib urgani tutdi. Buni ko'rib singlisi Fatima chidab turolmasdan o'zini eri ustiga otdi. Orachilab turgan chog'ida mushtim tegib Fatimaning burnidan qon oqqani turdi. So'ngra Fatima aytdi: "Endi bo'larimiz bo'ldik. Haq ishni yashirmaymiz. Bu kirgan dinimizdan o'ldirsak ham qaytmaymiz," deb akasi Hazrat Umarning yoqasiga osildi. Bosh ko'zlari qon bo'lib yig'lab turgan singlisiga qarab Hazrat Umar o'zi ham xijolatga qoldi. Qarindoshlik mehridan Fatimaga ko'ngli og'rib, xafalik bilan uzun o'tirib ketdi. Bir fursat o'tgandan so'ngra achchiqlari bosilib, "Hoy Fatima, haligi men kirishimning oldida o'qishib o'tirgan narsalaringni keltiringlar. Men ham uni o'qib ko'ray," dedi. Hazrat Umarning xat savodlari bor edi. Fatima aytdi: "Buni sizga berishdan yirtib tashlaysiz deb qo'rqamiz." Hazrat Umar yirtmaslik sharti bilan o'qib ko'rish uchun yana talab qildi. Qarasalar bir yaxshilik bordek ko'rindi. Anda Fatima: "Bu Qur'on oyatlar Alloh taolo so'zidir. Buni tahoratsiz tutgani bo'lmas. Sizda tahorat yo'qdir," degan edi. Tahorat qandoq bo'ladi deb singillaridan o'rganib, usul tahorati oldi. So'ngra taxta poraga yozilgan Toho surasidan bir necha oyat 2-3 qayta o'qib, ahvollari o'zgardi. Iymon nuri ko'ngillariga tobish qilgan, ya'ni yoritgandek bo'lib, ma'yuslik bilan qarab turdi. "Ajabo, bu oyatlar odam so'ziga o'xshamaydigan qandoq yaxshi so'zlardir," dedi. Bu orada shuncha gap o'tkunchalik Hazrat Habbob qo'rqqanlaridan yashiringan joyda nafas chiqara olmay tinch yotgan edi. Hazrat Umarning bunday yaxshi
Nishonalik so'z anglashi bilan yotgan joyidan sakrab chiqib, "Ey Umar, senga xushxabar. Abul Hakam bilan sening haqingda qaysi bir kun janob payg'ambarimiz Xudodan iymon so'rab duo qilganlarini ko'rgan edim. U duo sening haqingda qabul bo'lganga o'xshaydir" degan edi. "Ey Habbob, meni Muhammadga boshlab bor, islom diniga kirurman" dedi. Buni anglab hammalari suyunganlaridan takbir aytgan holda Arqam sahoba uyiga qarab yo'l oldilar. Payg'ambarimiz sahobalariga Qur'on ta'lim berib o'ltirur edilar. Shu chog'da ko'chaga qo'ygan qorovullari qo'rqqan holda kelib, Hazrat Umarning qilich osinib kelayotganini xabar yetkurdi. Bu so'zdan sahobalar tashvishga tushdilar. Bular ichida Qur'on o'rganish uchun kelgan Hazrati Amir Hamza ham o'ltirgan edi. U dedi ki, "Umar kelgan bo'lsa, eshikni kattaroq ochib qo'yinglar. Agar u yaxshilik ila kelgan bo'lsa, bizdan ham u yaxshilik ko'rgay. Agar yomon niyatda kelgan bo'lsa, bu joydan sog' chiqolmag'ay. O'z qilichi bilan boshini keskayman" dedi. So'ngra payg'ambarimiz ham kirishga ruxsat berdilar. Qarasalar, Hazrati Umarning yuzi dushmanlar yuzidek ko'rinmaydi. Sahobalar barobar turishib, eshik oldida Hazrati Umarni qarshi oldilar. Payg'ambarimiz uning belidan ushlab bir ikki silkigandan so'ngra, "Ey Umar, qaysi niyat ila kelding? Xudo seni cho'chitmaguncha to'xtamaysanmi?" deganlarida, "Yo Rasululloh, Alloh va uning payg'ambariga iymon keltirib, islom diniga kirgani keldim" dedi. Payg'ambarimiz boshlab shu joydagi barcha sahobalar bu so'zni anglashlari bilan takbir sadosini ko'tardilar. Shul onda Hazrat Umar ham hammaning oldida shahodat aytib, iymonga musharraf bo'ldi. Arab bahodirlari Quraysh sayyidlaridan bo'lgan bu ikki zot iymon keltirishlari bilan islom dini rivojlanishiga yuz qo'ydi. Sahobalarning ham ko'ngillari tinchib, o'z uylariga tarqaldilar. Yo'q esa bulardan ilgari dushmanlari andishasidan o'z joylarida yotisha olmay, Arqam sahobaning uylarida yig'ilishgan edi. Mana shundoq bo'lib Hazrat Umar iymonga kirishlari bilan mo'minlarni soni 40 ga yetdi. Endi 40 kishining himmati, niyati bir maqsad ustiga to'plansa, aning 40 chiqdi demakdir. Sonlar ichida 40 sanog'i diniy tomondan qaralganda ham bir xosiyatga ega ekanligi ma'lum bo'ldi. Chunki payg'ambarimiz aytadilar: "Har kim 40 kungacha uzmasdan dilini Xudo yodida tuta bilsa, aning dilidan hikmat bulog'i tiliga qaynab chiqar" dedilar. Mana shuning uchun o'tgan avliyolar xilvat tutib chilla o'tirishlari o'zlariga odat qilinmishdir. Bu ishda ularning dalillari yuqoridagi hadislardir. Nafahoti sharif kitobida keltiribdilarki, o'tgan ulug' avliyolardan Shayx Najmiddin Kubroning laqablari Shayx Valiy Tarosh edi. Buning sababi esa valiy do'st qilguvchi demakdir. Sababi bu yerda kim? Bu zot 40 kunlik chilla ibodatini tamomlab chiqar chog'ida chillaxonaning bir tarafiga ko'rishonlar va boshqa har turli bemorlar, ikkinchi tarafiga esa sodiq muridlar tuzilishib turar edilar. Bularning maqsadlari o'z dardlariga shifo topish edi. Shayx rahmatullohu alayhi xilvat xonadan tashqariga qadam qo'ygan chog'larida ko'zlarini qoplagan qoshlarini ko'tarib, botiniy tavajjuh ila ularga bir nazar qilur edi. Bu kimyo asar nazarlari anfosi isodek ul bemorning zohiriy va botiniy dardlariga shul onda Xudo iznila shifoyi kamol bag'ishlar edi. Avliyolar tarafidan favqulodda bundoq ishlar islom olamida inkor qilinmaslik darajada bek ko'pdir. Payg'ambarlar qo'llaridan ko'rilgan mo'jiza bo'lib, avliyolar tomonidan bo'lgani karomat deb aytiladi. Haqiqatda esa har ikkovini haqligining isboti uchun dalil tarzida Alloh taolo tarafidan ko'rsatilgan bir qudrat o'rnagidir. Payg'ambar mo'jizasi, avliyo karomati haqdir. Bularga inonmoq vojiboti iymondan sanalur. Ona qornida inson bolasining tana tuzilishi uchun
Uch turlik davr o'tkazilishi lozimdir. Bir nutfalik, ikki aloqalik, uch mudg'alik davrlari. Mana bu uch turlik davrning har birida 40 kunlik ilohiy bir tarbiya tomonidan so'ng nafhi ruh bo'lib, ul tanaga jon kiradi. Muso alayhissalom Turi Sino chog'iga chiqib, uzr so'rayman. Muso alayhissalom Turi Sino tog'iga chiqib, Alloh taolodan sir eshitish oldida Xudo tarafidan 40 kun turib ro'za tutishga buyurildilar. Hazrati Yunus payg'ambar baliq qornida 40 kun turib chiqqanlari rivoyat qilinur. Arvohlar odatlarda qolgan oilalarga 10 yilgacha har hafta juma oqshomi juma kunlarida kelib Fotiha umid qilurlar. So'ngra 10 yildan 40 yilgacha har yilda bir bor ikki iyit kunlari kelurlar. Ondan keyin kelishlari to'xtaydi. Tiriklar tomonidan qilingan fotihalar, xayr ehsonlar ularga yetib turadi. Sahobalarning sonlari Hazrat Umar bilan 40 yetish munosabati ustida bu qadar so'zlandi. O'quvchilar uchun foydadan xoli bo'lmas inshaalloh. Uzunroq bo'lsa keyingi safar o'qiyman deb qarayapman. Judayam uzun ekan. Hozir kechqurun kech soat bo'lgani uchun inshaalloh keyingi safar o'qib beraman. Xatolarim uchun uzr so'rayman. Shamollagan bo'lganim uchun sal o'qishda qiynaldim.